Yaş geldiyiz mi? Lekin bugün juda og'riqim. Tushunmadim, nima bu? Nima deyapsan? Pomada bu, pomada. Uyda ishlaringizni qilsam, farzandlaringizga qarasam, ovqatingizni qilsam, yana nima qilishim kerak? Nima? Siz qizlar bilan sayyor yuravering. Meni hech qachon tushunmagansiz, tushunmaysiz ham. Stop! Men senga hammasini bir boshdan tushuntirib beraman. Xullas, mashinada ketayotgandim. Ketgan haqingizni hujjat. Yo'q, men mashinada urib yormaganman, shuncha yugurib kelib, o'zi urilmagan. Yo'q, siz tushunmadingiz. Men bilmaman, qizil. Bilmadim bu nima. Bo'ldi, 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 menga qara. Sen atidan qilgansan, qasddan o'ldirmoqchi bo'lgansan. Qo'ymaysan. Yo'q, yo'q, qo'ymayman. Qo'ymayman. O'zing bilasan. Kechirasiz, militsiyami? Militsiya? Keyin ichki ishlar xodimlari meni savolga tuta boshlashdi. Zo'rqa qutulib keldim. Bu yerdagi izi borib, o'sha oyimcha izga ayting. Nega menga ishonmayapsan? Balkim siz uni restoranga taklif qilgandirsiz. Negadir gapirganda yuragida hayajon, chiqib turadi ko'zimga qarab nega hayron? Hammasi men o'ylaganday bo'lmadi, bo'lmadi. Chiqdaman bir marta kelmadi. Pinda, pammada, pamma, pammada. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kechirasiz. Siz insoniylik burchini yaxshi ado etganingiz uchun mana sizga biz faxriy yorliq olib keldik. Bu gullar ayolingizga. Sizning turmush o'rtoqlari borligidan faxrlansalar bo'ladi endi. Rahmat. Xursandman. Mana ko'rdingmi? Sen bo'lsa menga ishonmaysan.
Zo'r. Ikki inson o'rtasida ishonch bo'lmasa, bu nima degan gap? Ha do'stim, o'xshadimi? Ha, ha, o'rtoq, o'xshadi, rahmat. O'xshagan bo'lsa xursandman. Hech narsani sezgani ham yo'q. Bo'pti. Qalay? O'xshabdi. O'xshaydi. Shunda keyin turganda oldingda. Hayda.